Hazır yine bir obyektimiz bitti. Bir 9 naxır Aşxabadskida joylashgan. Ben de syomkaga yetib turibdi. Üzerinizde görüşeceğiz mümkün. Illustralarından nasıl tutturib, chiroyli qilib verdik. Keyin bunda kuxnyasi bor. Kuxnyasini qistirib va davogarlarni chiroylatib verdik. Bir do'stlar 42 kvadrat bo'ldi. 3 milyona 40 berganmiz buni. Her daim qadin nomer qoldiraman. Xizmatlarimiz sizlarga qiziq bo'lsa, bemalol aloqa chiqib zakaz bersangizlar bo'laveradi. Hammaga sog'lik, o'zingizni asranglar.